o'shanga aylanadi degan el o'zaga gastrit bo'lgan. Hatga borsam o'sha narsa hech kim tuzata olmaydi. Xullas 3 oy o'tadimi, 6 oy o'tadimi meni qaytalanib o'rgan. O'shani orqasida allergiya, mashq, asqandroz, grip hammasi kelib chiqdi. Sabablari endi antibiotik juda ko'p bo'lganman. O'shani allergiya bilan uje surunkali ravishda allergiya bo'lib qoldim endi 3 yil davomida hech umuman ketmay yeyotgan narsalarimni masalan oddiy odam yeydigan narsani 3dan 1ni ham yemaganman-da. Lekin besim juda katta bo'lgan. 109, 111 ga 11 kilo bo'lib ketgan. O'sha germanal narushenie bo'lgan, germanlarni olganmiz o'shani, qaysi ham bir grijani hisobiga. Bundan keyin betga kelgandan keyin bu narsaga ham ishonmaganman, sababi oddiy narsa sifatida ko'rganman-da. Ya ayolim bilan ikkinchi marta kelganimda, o'sha yo'lda kelayotganimda u hali bilmaydi bu narsani. Bu narsani informatsiyasini men prosta borib aytganimdan keyin, Bahodir aka shunaqa deb degan edi. Bo'ldi, men shuni olib ichib ko'ring, bir ko'raylikchi, mayli, nima deb bo'lmagan joyda o'tdi deydi. O'sha yerda davo ichamiz degandan keyin olib ichganman. Olib ichib boshladim. Mahsulot juda zo'r. Boshida mana misol uchun yoqib turganman-ku.